Assalomu alaykum. 2013 yil 15 aprelida Boston shahridagi an'anaviy marafon paytida 12 soniya ichida ikkita bomba portlab 3 kishi o'lgan, 264 odam jarohat olgan. Shulardan 14 tasining tana a'zolarini amputatsiya qilishga to'g'ri keldi. Gollivud o'sha voqea haqida Vatanparvarlar kuni deb nomlangan film ishladi. Jon Danhem esa Boston nomli hujjatli film yaratdi. Taniqli aktyor Matt Damon matnni kadr ortida o'qiydi. Film xuruj haqida hikoya qilsa-da, undan asosiy maqsad boshqa edi. And they're off some of the fastest men in the world. The Boston Marathon is officially underway. 2013 yilgi Boston marafonida sodir etilgan qonli voqeaga qaramay, keyingi tadbirga 36 ming ishtirokchi to'plandi. Ularning shijoatini ko'rgan odam shahar yaqindagina bunday musibatni boshidan o'tkazganiga ishonmasdi. Marafon tarixi haqida ko'p yillardan buyon hujjatli film olish rejasida yurgan kinochi va marafonchi Jon Danhem portlashlardan larzaga keldi. There were a number of feelings. There was qonli voqea yuragimga qattiq botdi. O'zimga kela olmay yurdim. Shaharga 2014 yil yanvarida kelgach, Boston ko'chasini har kuni boshidan oxirgacha kezardim. Xayolimdan ko'p narsalarni o'tkazardim, deydi u. Danhem ishlagan Boston filmida 2013 yilda hukm surgan qo'rquv va azob keng yoritilmaydi. Muallif Boston marafonini eng boshidan xayriya va birdamlikka chorlovchi, kuch bag'ishlovchi omil sifatida tasvirladi. Ko'plab xalqaro yulduzlar Boston marafonida qatnashmoqda. Ular 42 kilometrlik mashaqqatli yo'lni bosib o'tishi kerak. Danhem bu filmda marafonning yillar davomida nufuzga qanday erishganini ko'rsatib berdi. Ishtirokchilar saralab olinadigan bo'ldi. O'rtacha tezlik oshdi. Poygachilar butun dunyodan keladi. Keniyalik Wilson Chebet ulardan biri. 3.7 km. Bolaligimda maktabga yugurib borardim. 3.7 kilometrlik masofani bosib o'tardim. Tushlikka uyga qaytib kelib, tushlikdan so'ng yana maktabga chopardim. Oxirgi darsdan keyin yana uyga chop-chop, deydi u. Hujjatli filmda Boston poygasining jiddiy xayriya tadbiriga aylanish tarixi ham ochib berilgan. Bu marafonda 1946 yilda g'alaba qozongan gretsiyalik olimpiyachi Stilianos Kiriakidis xayriyani boshlab bergan. Kiriakidis Boston marafoni chempioni sifatida mablag' to'plab, urushdan keyingi Gretsiyaga yordam uchun o'z hissasini qo'shdi, deydi rejissyor. Joriy yilning 17 aprel kuni 121 Boston marafoni o'tkazildi. Boston sport uyushmasi vakiliga ko'ra, tayyorgarliklar ko'ngildagiday o'tdi. Xurujdan keyingi yillarda jamoamizda birdamlik hissi kuchaydi. Nafaqat xurujda jarohat olganlar, balki jamoamizning boshqa a'zolari ham butun dunyodan odamlar bizni qo'llab-quvvatladi. Insonligimiz bilan, shahrimiz bilan, yugurish sporti bilan faxrlanish hissi kuchaydi. Xuruj bizga qattiq zarba bo'ldi, biroq oyoqqa tez turib olib, yanada kuchliroq bo'ldik, deydi TK Skenderian. 1897 yilda boshlangan marafon tashkilotchilari yozgi olimpiya o'yinlaridan ruhlangan edi. Danhemning filmi poyga tarixi haqida. Hayotimizdagi ko'p narsalarni nazorat qila olmaymiz. Biroq ko'chaga chiqib, yugurishni, marafonda yugurish kabi maqsadga erishishni uddalasa bo'ladi. Bu inson hayotini ijobiy tomonga o'zgartirish kuchiga ega bir voqeadir, deydi u. Bu yilgi Boston marafoni dushanba kuni o'tdi. Erkaklar orasida ham, ayollar orasida ham oltin medalni keniyalik sportchilar qo'lga kiritdi. O'tgan yili oltin medallarni Efiopiyaliklar qozongan edi. Washingtondan men Odil Rozaliyev. Aman bo'ling.